Dasturimizda davom etadi. Istiqbolli biznes loyihalar, ilg'or zamonaviy texnologiyalar va o'zaro manfaatli kelishuvlar. Bu gal ham barchasi bir nuqtada jam bo'ldi. O'zexpo markazida ish boshlagan xalqaro ko'rgazmada neft-gaz va energetika tarmog'iga daxldor sarmoyaviy hamkorlik uchun yangi takliflar, biznes rejalar taqdim qilinyapti. Masuda Gulmetova tafsilotlar bilan. O'zbekiston yoqilg'i energetika tarmog'ining muhim voqeasi, O'zbekiston neft va gazi OGU 2019-2023 xalqaro ko'rgazmasi, energetika, energiyani tejash, atom energetikasi, energiyaning muqobil manbalari, Power O'zbekiston 2019-2014 xalqaro ko'rgazmasi va O'zbekiston energetikasi xalqaro konferensiyasi. Bugun o'z ishini boshlagan mazkur muhim tadbirlarda jahonning 32 mamlakatidan 300 dan ortiq kompaniyalar va 1000 nafar delegatlar ishtirok etmoqda. Biri bu nefti gazning eksport salohiyatini oshirish, faqatgina ichki bozorga ishlab chiqaradigan mahsulotlarimizni arzon narxlarda sotmasdan yaxshi chet el bozorlarini o'zlashtirish, undan tashqari juda ko'p bugungi konferensiyamizda va hamda ko'rgazmamizda qatnashayotgan korxonalar o'zlarining ilg'or texnologik yechimlari bilan qatnashyapti. Bu narsalar bizga nima yordam beradi? Bu birinchi o'rinda bugungi kunda respublikamizga olib kelinayotgan juda ko'p import o'rnini bosuvchi mahsulotlarni ishlab chiqarish imkoniyatini beradi. Mazkur tadbirlarning ochilish marosimida ta'kidlanganidek, bugun mamlakatimizda yoqilg'i energetika majmuasi sohasida xorij tajribasi va investitsiyalarini jalb etgan holda yirik loyihalarni hayotga tatbiq etishga muhim e'tibor qaratilmoqda. Ochilish marosimidan so'ng ko'rgazmalar ish boshladi. Ta'kidlash joizki, xalqaro miqyosda o'tkazilayotgan ushbu yirik anjumanlarda O'zbekiston neft va gazi, shuningdek, energetika sanoati salohiyati namoyish etilmoqda. 3 kun mobaynida ishtirokchilar iqtisodiyotimizning energetika tarmog'i, neft-gaz sohasi, atom energetikasi, elektr energetikasini rivojlantirish, energiyani tejash va samaradorligini oshirishning dolzarb masalalarini muhokama qilishni boshlab yubordilar. O'zexpo markazining 3 ta pavilyonidan joy olgan O'zbekiston nefti va gazi ko'rgazmasida mazkur sohaning so'nggi yutuqlari, injenerlik va dasturiy ishlanmalari namoyish etilmoqda. Biz o'zbekistonlik hamkorlar bilan birgalikda 5 ta investitsion loyiha ustida ish olib boryapmiz. Mazkur loyihalarning bittasi hayotga tatbiq etila boshlandi. Bu tabiiy gaz qazib olish va qayta ishlash bilan bog'liq loyihadir. Kompaniyamizning investorlar guruhi rahbari sifatida aytishim mumkinki, mamlakatingizda xorijiy sarmoyadorlar uchun yaratilgan shart-sharoit va imtiyozlar samarali faoliyat yuritishimizga turtki beradi. Tadbirlar doirasida O'zbekiston energetikasi xalqaro konferensiyasi ham bo'lib o'tadi. Mazkur sohada faoliyat yuritayotgan mutaxassislarning B2B uchrashuvlari, ilk ishtirok etayotgan kompaniyalarning taqdimot marosimlari ham o'tkaziladi. Shuningdek, unda neft-gaz hamda energetika yo'nalishida tahsil olayotgan talabalar, yosh ilmiy tadqiqotchilarning faol ishtiroki ta'minlanadi. Ko'rgazma va uning doirasida o'tkazilayotgan anjumanlar davom etadi.